Fotograf Kerol Haysmit 35 yildan beri Amerika manzaralarini suratga oladi. U o'z ijodini mualliflik huquqsiz Kongress kutubxonasiga hadya qilgan. Tabiat, hayot va tarixiy obidalarni aks ettirgan yuzlab ajoyib asarlar. Kerol Haysmitni Amerikaning fotografi deb atashadi. U 30 yildan ziyod Amerikani kezadi. O'lkaning o'ziga xos hududlari va tarixiy manzaralarini suratga oladi. Amerika bo'ylab safarga chiqqanimda nimalarni suratga olaman? Hamma narsani. Ayrimlar mendan nega oltin darvoza ko'prigini rasmga olasan, uni ham olgan-ku deb so'rashadi. To'g'ri, 500 yildan keyin ham bu ko'prigining rasmlari bo'lishi mumkin, lekin Kongress kutubxonasida saqlanadigan eng yuqori rezolyutsiyadagisi meniki bo'ladi. Haysmit suratlarni yig'ish bo'yicha dunyodagi eng ulkan Kongress kutubxonasi bilan hamkorlik qilmoqda. Go'zal manzaralarimizni yaxshi saqlanadigan joyga yig'ib qo'yishimiz muhim. Haysmitning ulkan kolleksiyasidan Amerika milliy parklarining ajoyib suratlari o'rin olgan. Ularning aksariyatida bo'lganman. Ulkan kanyondan tortib Yellowstoneing qishki manzaralarigacha hammasini olganman. Yellowstone milliy parkida u bizonlar bilan to'qnash keldi. Yovvoyi tabiatda men olgan barcha suratlar orasida eng zo'ri shu bizonlar. Ular xuddi 100 ming yillik tarixdan kelganga o'xshaydi. Yellowstoneing qish, kuz va bahordagi ulkan va go'zal manzarasiga qarab, bizon buzoqlarini ko'rib, har doim shundayligicha qoladimi deb o'ylaysiz? Haysmit barcha ob-havo sharoitlarida ishlaydi. Qo'rqsa ham ishini deb samolyotda uchadi. Nihoyat Alyaskaga borib, Denali milliy parkiga uchish uchun samolyot yolladim. Yo'l bo'yi qo'rquvimni qanday yengaman deb o'yladim. Baribir bu ishni qilishim kerak dedim o'zimga. Parkni bir kun kelib yo'qolib ketishi mumkin bo'lgan ulkan ruz muzliklarini suratga olish ajoyib tajriba bo'ldi. Amerikaning bebaho manzillari bir kun kelib g'oyib bo'lishi mumkin degan qo'rquv uni ishlashga undaydi. Yellowstone yo'q bo'lib ketishi mumkin deyishadi. Bizonlar u yerda qoladimi? Yoki Washington yodgorligi? Bu yerda zilzila bo'ldi. U qulab tushishi mumkin edi. Shuning uchun hozirgi holatini suratga olishim kerak. Suratkashning ayrim ishlari yanada qiziqarli. Lincoln o'limidan 150 yil o'tib, Ford teatridaman. O'sha kunni aks ettiradigan manzara bor. Sham tutib turgan odamni ko'rib, uning yuzi qanday yoritilganini, o'sha kecha nimalar bo'lganini his qilish mumkin. Lincoln o'lgan kuni kiygan paltoni ham suratga oldim. Unda qon dog'lari bor hali ham. Bu yodgorliklarga yaqin bo'lishning o'zi ajoyib. Kerol Haysmit nafaqat suratlari, balki karyerasining o'ziga xos jihati bo'lgan saxovat peshaligi bilan ham esda qoladi. Qayerda bo'lmay, shu ishni qilayotganimdan xursandman. Juli Tabo, Behzod Muhammadi, Washington. Kundalik yangiliklar, dolzarb masalalar tahlili, Markaziy Osiyodagi muxbirlarimiz uzatgan xabar va lavhalar saytimizda, shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. YouTube'dagi kanalimizga ham kirib turing, haftalik va kundalik dasturlarimizni tomosha qilasiz. Bir necha yillik video arxivimiz ham o'sha yerda. Siz bilan xayrlashar ekanmiz, har doimgidek oilangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik va xushxabarlar tilab qolamiz. Washingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.